Assalomu alaykum. Xayrli tong. Yaxshimisiz? Chachamay. Buxoro shahridan salomlar bo'lsin. Bugun inshaalloh Toshkentga qaytamiz. Muvaffaqiyatli 101 kun, 16 kunidamiz. Abdug'affor Maxtumbova degan bir inson haqida gapirib bergandim. Kimdir esa 98 ga kirgan, umri juda bir dinda xizmatida o'tgan ajoyib inson. Shu kishi umrining oxirlarida men ziyoratga borganda bir ajoyib gap gapirgandi. Hayotda Allohni bir do'stlarini toping. Ulug' insonlarni ko'ring. Agar ularni ko'ra olmasangiz, o'sha ulug'larni ko'rgan ko'zlarni ko'ring. Ya'ni ularni ziyorat qilgan insonlarni ziyorat qilib, suhbatini oling degandilar. Umuman o'z bugungi kun hikmati men eng yaxshi ko'radigan hikmatlardanki, solih insonlarni zikri qilinganda Allohga rahmat yog'iladi deyishadi yosh ulug'larimiz. Kecha mana shu gapga qo'limizga kelguncha amal qilaylik deb Bahouddin Naqshband Quddisa sirruhi hazratlarini manzil makonlarini yonginasiz Mir Arab oliy madrasasi ochilgan aynan o'sha joyda baraka topsinlar men bu insonni shijoatiga juda besh ketamanki shu Farg'onadan Qo'qondan har hafta qatnab dushanba, seshanba, chorshanba kunlari shu Buxoroda bu yoqqa kelib dars o'tib, bir xizmat qilayotgan bir ajoyib inson bor. Ismoilxon Yashon bu domla hazrat degan. O'sha insonni bir ziyoratlarini qildik. Va shu ziyoratda u kishi juda yoshi ulug' o'tgan asrini zabardast ulamolarini ko'rganlar, shular haqida so'ragan bo'ldim. Abdurahmonjon Eshon hazrat degan bir ajoyib inson o'tganlar. Shu kishini ko'rgansizlar deganimda u kishini eslab Hoji Domla Hindistoniy hazrat, keyin Muhammad Sharif Domla Xisoriy hazrat hammalarini Alloh taolo rahmatiga olsin, juda bir buyuk insonlar bo'lishgan. O'sha uchala zotni nafaqat ittifoqchiligi haqida gapirib berdilarki, hammalari ilmda tengsiz bir dengiz kabi edi. Bular bir-birlarini shu qadar hurmat qilishardi. Biror bir yig'in bo'lsa, maraka bo'lsa, biror bir to'y bo'lib qolinadigan bo'lsa, bir-biriga borib aytilinsa, shu inshaalloh to'y qilmoqchi edik, o'tasizmi desa, u domlani aytdingizmi? Hoji domla Hindistonni aytdingizmi? Bu kishiga borsa Abdurahmonjon Eshondadan aytdingizmi? Bu kishiga borsa bu hazratimizni aytdingizmi deb bir-birlarini hurmatini shu qadar rioya qilgandilarki, ayni shu narsa hozirgi kunda biz ahli ilmlarga juda ham kerak bo'lib turibdi deb aytib juda bir ta'sirlantirdilar. Shular haqida men bugun bahircha ozgina gapirmoqchiman. Ya'ni u insonlarni ilmi bir-birlariga nisbatan hurmatga yo'naltirilgan edi. Masalan, 100 ta masala bo'lsa, 99 tasida ittifoq qilinib, bittasida mabodo kelishilmay qolgan ixtilofga kelingan taqdirda ham 99 taga yurilardi, hali bittaga ko'z yumilardi, 99 tani hurmati. Ba'zi bir holatlarda odamlarda ahlinlarda emas, hozir jamiyatimizda odamlarda 99 ta birlashadigan holat bo'lsa ham, agar bitta ajraladigan narsa bo'lsa, o'sha bittani ushlab ajralib ketish holatlarini ko'rib odam achinadi. O'zi aslida domlamiz bir go'zal narsa aytdilarki, aslida 99 ta ixtilofli masala bo'lgan taqdirda ham, agar bitta birlashiladigan ish yoki masala narsa chiqqanda o'shani mahkam ushlash kerak. Insoniyat birlashadigan joyda baraka bo'ladi, ixtirof qilinaversa Alloh taolo hiddi ketkizib qo'yadi, natijani ketkizib qo'yadi. Ixtilof qilmangizlar, hidlaringiz ketib qoladi degan bir go'zal hadis sharifda umumiy ma'nosiki, insonni umrida baraka bo'lmaydi yoki yashagan umrida bir natija bo'lmaydi, aynan o'sha jamiyat rivojlanmay qoladi. Umuman bugun birlash haqida aynan o'sha ulug'larni hayotidan bir misol bilan so'zimizni davom ettiramizki, ular bizga dars bo'lsin, bir-birlarini rioyasi, bir-birini hurmatini eshitib kechirsa ta'sirlandik. U insonlar yana u zotlar qatorida o'tgan juda ulug' insonlar bor. Mubin qoridada,
Abdurashid Qozidomla, Vodiy chirog'i deyishadi. Bularni biz ko'rmay yaxshi ko'rganmiz, ko'rmay ixlos qilganmiz. Ancha yillar avval biz tug'ilishimizdan avval o'tib ketishganlar, lekin inson o'zini zamonasini, o'zi tug'ilib o'sgan joyda ilm yo'lida soch oqargan shu qanchalik qiyin bo'lmasin, sir paytida, lekin shu dini diyonatni keyingi avlodga saqlab qolaylik deb xizmat qilgan zotlarni yaxshilab tanib olish kerak. O'sha bir yaqin insonimiz aytib beradi. O'sha paytda falonchi mullo desa, falonchi bir ilmli inson desa, repressiya bo'lib olib ketib qolishib, surgun qilishib yoki qamab tashlashib, shunaqa qiyin vaziyatlarda ilm keyingi avlodga o'tib qolsin deb boshqa bir viloyatlarga, Surxondaryo, Qashqadaryo tomonlarga borishib, bir haligi qurilishdan obyekt olishib, devorlarni suvab, muxtasarlarni o'rgatishgan deb aytib qolishdi. Naqadar qiyin narsa bo'lgan yoki poyezdni bitta vagonini to'liq biletlarini sotib olishib, talabalar bilan o'tirishib, bu shahardan u nari shahargacha bir kun yurib, o'shanda dars qilishib, kitob yodlashib, topshirishib, yana qaytganda yana shunaqa dars topshirib, shunaqa qilib juda katta bir zahmatlarni evaziga bu ilmlar yetib kelgan kecha gaplashdik. Umuman olganda mashaqqatdan keyin Alloh taolo bir yengilchilik beradi. Lekin yengilchilikni shukrini ado qilinmasa, yana mashaqqat kelishi muqarrar bo'lib qoladi. O'shaning uchun kecha domlamiz juda bir xursand bo'lib aytdilarki, mana bu kunlar, mana bu Mir Arab oliy madrasasini ochilishi, shaxsan prezident o'zi tashabbus qilganlar dedilar. Bu narsalar shunaqa bir bizni xayolimizga ham kelmagan. U o'qib yurgan paytimizda o'zimizni, oilani, iymonni eson-omon saqlab qolsak ham katta gap edi. Hamma sekin-astalik partiyaga a'zo bo'lib shu qadar siqilib qolgandi odamlar. Biz kelajak uchun umid o'chib qolgan, lekin Alloh taolo agar xohlayman desa hech gap emas ekan, mana ana xizmatni qilgin deb turib shunday zamonlar kelib qoldik. Endi dangasalik qilishga haqqimiz yo'q umuman. Ixtirof qilib boshqa bir insonni obro'sini to'kish evaziga obro' olishga haqqimiz yo'q degan ma'noda juda bir chiroyli gaplar gapirdilar. Xullas, bugun men ko'nglimga kelgan gaplarni gapirdim. Umumiy mavzu birlashish haqida edi. Sizlarga ham